Selamun aleyküm hamdaki. Ha bunda bana 8 gün aldım apkogen sparkimizi tayyor bo'ldi. Bize bu sparki asosiy qilingan ishi Malibu ikkinlikini qo'yib berdi. Malibu ikkinliki. İmam qolgan navrotlar o'zida bor edi. Motivaka print qilingan, xrom fikulchatlar, sideni bar qo'yilgan, rulli. Mashina lekin juda chiroyli chiqqan. Dizayni motivaka printlar, ipam patsvetkali. Bu Mercedes-Benz A-Class sidenasi, adashmasam, A-Class sidenasi. Hop, lyukka o'tamiz. Lyukka ochilishini hozir ko'rsatib beraman. Ko'pchilik ishqvot mashinasiga oldan setka chiqib keladi, mana bu lyukkini. Ochilganda ham juda katta bo'ladi, ochiladi. Yopiq holati. Hop, mana yopilganda zazorlar cho'kki keladi. Zazorlari ko'rishingiz mumkin. Tomini mana mash qismiga petno sepiladi. Ko'pchilik polni tom sepiladimi yo polni sepilmaydi, mana hamma qismiga petno sepiladi. Dugasini qolishini holatli egalari dugasi bilan chiroyli turadilar. Mana orqa tarafdan ko'rinishi. Mana bu oldindan ko'rinishi. Hop, lyukimizni o'zi ichida zavodskoy patrubkalari bor, naryoq tarafda, to'rtta tarafda. O'sha patrubkalardan suvlar tushib ketadi mana ham zavodskoy joylardan o'tkazib qo'yganmiz. Ichidan ishlashini ko'rsatib beramiz hozir. Hozir barini knopkasiga ulab berganmiz. Pardasi to'y mashinada ishlaydi, plus minusda. Bu yoqda 3-chi pastani включателini qo'yganmiz. Lasetti 3-chi pastani bu bundan ishlaydi. Patologlarni ham seriya qilib berganmiz. Parda zavodskoyga moslab, polni patologlari mana seriya materialda bo'ldi. Hozir ishlashini ko'rsatib beramiz sizlarga. Hozir pardasini oxirigacha ochilishi juda qulay. Yo'lda ketayotganda ham bemalol ishlab ketsa bo'ladi. Hozir mana oxirigacha yopildi pardasi. Oxirigacha endi ochildi. Ochiq holatda taxminan 50 santimetrli ochiq holat bo'ladi. Juda chiroyli. Xullas, maslahat beraman. Liboy mashinaga 8 kun vaqtda qo'yib beramiz. Xudo xolasa bemalol telefon qilib murojaat qilasizlar. Navbat bilan kelsangiz, xudo xolasa qo'yib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.